Endi mana ketdi запись. Shuni bilmayman-da. Ana. Assalomu alaykum, hurmatli sinfdoshlar. Mana bugun, mana hozir sinfdoshimiz, gruppamizning eng aktivi, guli, klip mekeri Faridaxonga beramiz navbatda. Qani, o'zingizni orzu tilaklarni yaxshilab, qani. Assalomu alaykum, aziz va mehribon, qadrdon do'stlarim, sinfdoshlarim. Mana shuncha yillar o'tib, yana mana birgamiz. Mana shu adminimizga kattadan katta rahmat, mingdan ming rahmat. Boshim egib ta'zimdaman. Mana shu bizni birlashtirgan, bir-birimizga yaqin qilgan. Mana Qani edi, mana shu sinfdoshlar. Gruppa bo'lmasa, bir-birimizni ko'chada ko'rsak, salom aligimiz ham bo'lmas edi, to'g'risida, vaqti kelganda. Uzoqdan so'rashib ketaverardik. Mana bir-birimizga ahil qilib, bir-birimizga yaqin qilib, bir-birimiz bilan mana uchrashtirib, mana shunday davralarni tashkil etgan. Xizmat bo'lsa, aytaverasizlar. Avvalambor mana shu to'lqinga kattadan katta rahmat. Endi bir qop ishib ketadi, semirib ketadi endi. Ya, lekin semirmayman, u aniq, u semirmayman. Man bahayda semirib qolasanmi degan edim-da. Instagramga qo'yamiz. Instagramga qo'yamiz endi. Mana shunday davralarimiz har yili bo'lib tursin. Mana shunday oramizda mehr oqibat yo'qolmasin. Bir-birimizga mehr oqibatli bo'laylik. Endi bu yog'iga Ilohim, qancha ilohim. Umrimiz qoldi? Bu yog'i Allohga ayon. Mana oramizda qancha sinfdoshlar yo'q. Xudo xolasa, 9-may kuni yana xotirlab, yana bitta yaxshi videorolik qilib chiqaraman. Xudo xolasa. Xudo xolasa, yana ularni ham xotirlab turish kerak. O'tganlarni Alloh joylarini jannatdan qilsin. Oxiratlarini obod qilsin. Ruhlari bizlardan shod bo'lsin. Mana qolganlar bir-biri bilan inoq bo'lsin. Ilohim, ilohim. Oramizdagi do'stligimiz, mehr oqibatimiz yo'qolmasin. Rahmat. Diydor g'animat. Mana o'tib ketdi 47 yil. Kimlarnidir ko'rdim ko'chayi ko'yda. Kimlarnidir esa qaysidir to'yda. Diydor g'animatdir, diydor g'animat. Sog'inchlar olislab uchrashdik yana. Mushtoq ko'ngillarimiz qilar tantana. O'tiribmiz birga bo'lib hamxona. Diydor g'animatdir, diydor g'animat. Nasib qilaversin yana uchrashuv. Qo'l berib so'rashish, ko'zga ko'z tushish. Kelmasin xayolga safimiz buzish. Diydor g'animatdir, diydor g'animat. Yashang. Alloh qatorimizni hech kam qilmasin. Yuzlarga kiraylik, hech kim o'lmasin. Aziz boshimiz g'am tashvish ko'rmasin. Diydor g'animatdir, diydor g'animat. Rahmat. Baxtimizga farzandlar omon bo'lishsin. Bizla birga davru davron surishsin. Ilohim, bizning ortimizda qolishsin. Diydor g'animatdir, diydor g'animat. Yashang. Yarim asrlik uchrashuvda birga bo'laylik. Birga davralarda o'ynab kulaylik. Do'stlarim, qarilik gashtini suraylik. Diydor g'animatdir, diydor g'animat. Qancha do'stlar bu dunyoni tark etdi. Foniy dunyodan boqiy dunyoga ketdi. Farzandlari faryodi falakni tutdi. Diydor g'animatdir, diydor g'animat. Do'stlar, gruppani aslo tark etmang. Ko'nglimizni og'ritib, g'ashlab ketmang. Do'stlardan voz kechib, bizdan shafqat kutmang. Diydor g'animatdir, diydor g'animat. Yashang. Shodligimizga shodlik qo'shilsin yana. Ko'rganimiz bo'lsin to'yu tantana. Uchrashaveraylik har yili yana va yana. Diydor g'animatdir. Diydor Ofarin. g'animat. Ofarin. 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 Rahmat, rahmat.